Muqaddam olib keldim. 2 yoshda. Bo'yi 1,60 m, kilosi 154 kilo. Muqaddam olib keldim. Yaxshi. Qanday baholashdi? Mana Nurlilar barligi 4 qo'yibdi. Barig'i 4 qo'yibdi. Qanday yarashadi? Boshqalarni olib keldingizmi? Yo'q, birovini olib keldim смешной. Qolgan boldari bor, matkalar bor, barlig'i uyda qoldi. O'zimdan olib keldik stavkaga endi пока. Mashalloh. Harakat qilyapmiz endi kelajakda chempion chiqaraylik. 250 kilo chiqaraylik deb harakatdamiz endi. Qachon boshladingiz? Menga 3 yil, 4 yil bo'lib qoldi. Qachon qo'yibsiz? Ya hozir ozaylar, bir 30 boshday bor hozir пока. 30 boshday bor. Alloh buyursa endi ko'paytiramiz. Мировой ga olib chiqamiz degan niyatdamiz endi. Ko'paytirib kelajakda. Кличка si nima? Kapitan. Kapitan, ikki tish. 2 tish. Ya 4 tish. 4 tish, 2 yash, 4 tish. No'xatlar. Otajoningiz? Abdullayev Davronbek. No'xat rayoni. No'xat rayoni. Guliston rayoni. Hamma hayvon qo'ying.